ogohlantirilyapti hozir. Dostonbek Nomonjonov Andijon viloyati vakili. Har bir jang muhim, har bir bahs muhim. Birinci minuttan galabaya karaya. Birinci minuttan. Ali razvetli adamlar. Örgenim anmaz. Çıktı, körü yapsan. Her bir minutun içi hareketi. Her bir minutun içi hareketi. Assalamu aleyküm. Eştingiz. Eştingiz. Birinci saniyelerden. Fakat ve fakat oldun gibi baydı baydı. Bu tomonda ko'rsatmalar bo'ldi. Avvalroq bo'lgan narsa. No holding, goal block, kichik farq bor. Ro'y bo'y borasida Asadov balandroq. Jang boshlandi. Tezkor Asadov. Chap qo'l tezkor. Yon tomonga og'gan qo'lda zabul o'ylashga harakat qilyapti. Mustahkam oyoqda turibdi. Nomonjonov. Futbolchiga harakat qilyapti. Ochishasiga aylandi, ushlab qoldi raqibini. Og'ib ketgandan so'ng zarba o'tkazib yubormaslik ilinjida Asadov. Jab. Nomonjonov. Doston. Yaxshi yetib oldi Nomonjonov. Ortiqcha harakat yo'q-a uning jang olib borish uchun. Qo'l jala chiqdi, masofani qisqartirdi. Boshning balandroq ko'tarish kerak ekanligini uqtiryapti Rasul To'libayev referee. Endi jabni ushlab olyapti. Nomonjonov. Ana zarba yo'q, bu shu balapartishlikda. Bir zarba yo'llashga harakat qildi, bir esa masofani uzoqlashtirishga. Mana bu yerda esa bor zarba. O'ng qo'l yana bir zarba. Boshni balandroq ko'tarish kerak ekanligini uqtiryapti va Nomonjonov tashlanyapti. Qo'llari baland ko'tarilgan, yana o'ng qo'l kross. Raqib ham Asadov ham hozir chap qo'l to'g'rilangan zarbasini amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi. Jab, ikkinchi jab. Asosiy qo'ldagi zarbasini yo'llashga imkon bermadi, qochdi. Yo'nalishdan qorong'i qismiga. Qavatlarni ham o'zgartiryapti Nomonjonov. Ochiqchasiga, ochiqchasiga hozir boshqa narsa qismiga zarba yo'q. Chap qo'l yon taraflama zarba. Bir qadam tashladi. Zarbasi bilan qadam yetib keldi. Yaxshi jigar qismiga zarba Asadovdan. Ochilganligini ko'rdi va ikkinchi bor o'rtaga qaytarishga harakat qilib ko'rdi-yu, mana bu yerda apirko to'shamas. Ortadan esa kross yo'llandi. Kross mo'ljalga bordi Nomonjonov ijrosida. Qo'l zarba, chap qo'l yon taraflama zarba. Ikkilik zarbasi ochishdan kirishib ketishga harakat qilishyapti har ikkala bokschi. Unga tayyor ekanligini ko'rsatishmoqda. Round
har xil tenglik deyarli 3-2 degani tenglik. Lekin mening fikrim bu shaxsan hakamlarning faoliyatiga qanday e'tiroz bildirayotganim yo'q. Bu raundda hisobi qizil tarafga bo'lish kerak deb degan fikrdaman. Üstülüğünü kaybedişken dedik. İkinci round. Cross. Jigar kısmı gezerbe. Boş kısmı gezerbe. Nurmanjonovdan cevap kaytardı Asadov. Chap qo'l yon taraflama zarba Nomanjonov o'ng qo'l qorin qismiga chap qo'l yon taraflama zarba Nomanjonov kuchli emas. Mana bu yerda yaxshi javob qaytardi Asadov. Mana bir mana to'p zarba beradigan bo'lsa oldiga kirish kerak emas aslida o'rta bo'lish kerak. Referiga e'tiroz bildirish kim buyuryapti? O'ng qo'l yon taraflama zarba Nomanjonov. Undan avval esa jigar qismiga zarba o'tkazib yubordi. Birinchi zarbani yo'ladi-yu, ikkinchisini yo'lashdan oldin bir o'ylab ko'rdi. Ikkinchi joyga o'rnatish. Qulayapti Nomanjonov. Asadovni o'ng qo'l yon taraflama zarba, ikkinchi zarba ortidan. Mana bunday shturmga o'tyapti Asadov. Mana bunday shturmga o'tyapti. Birinchi raqam bo'lib ishlagisi keldi. Bir nechta zarbalar yo'lladi, ammo o'zi ham o'tkazib yubordi. Chin turibdi Asadov hozir mana shu raundni ham o'ziniki qiladigan bo'lsa, g'alaba uniki. Katta ehtimol. Katta ehtimol. Qarag' soniya. Chap qo'l yon taraflama zarba. Nomanjonov. Tutib olyapti yana mana shu chap qo'lida cross Asadovdan. O'ng qo'l Nomanjonov tutib oldi yana bir o'ng qo'l cross. Turmay boshlanib qismiga o'xshatirish olib bo'lgan. Tushunib turibdi Asadov. Jab zarba o'tmadi. Darhol hujumga o'tib ketyapti. Yakunda hech narsa qilmay deb baribir boshni yo'q qismiga zarba berib qo'ydi. Va do'stlar 3-2 bu raund. Lekin xilma-xil shuning uchun ham Nomanjonovda imkoniyat saqlanib qoldi. Hozir bilasizmi, agar barcha hakamlarning qarori 3-chi raundda chiqsagina Nomanjonov foydasiga ana o'shandagina g'alaba qozondi. Ana o'shandagina uning ustuniga qaytadi. Boshqa chora yo'q. Bu degani bosim va faqat bosim.
Ama imkon berar mı ekan Asanov? Chap qo'l zarba. O'ng qo'l zarba Nomanjonovdan. Jab. O'ng qo'l zarba. Ikkalasi ham bir yo'sinda zarba o'ynashgan futbolchi mana bu vaziyatda. Jarayona Perkot ortidan qo'rqinch zarba o'yinida Salomon shu vaziyatdan unumli foydalandi. Ammo yerdik Fijab Nomanjonov. Oldingi boryapti chap qo'l o'ng qo'l zarba. Dan zarbani ko'rib olish ham aslida qiyin bo'ladi. Ha? Faqat og'izaki ogohlantirishlar bo'lyapti Asadovga. Chunki uchtadan oshirmayapti-da. Me'yordan oshirmayapti. Ha, noto'g'ri harakat qilyapti. Men o'qlayotganim yo'q, lekin referi uch marta ogohlantirgandan so'ng kim bo'ladi? Yig'indisini ham qilishi mumkin. 25 soniya mana endi har ikkala bokschi faollikni oshirish kerak. Ayniqsa Nomanjonov, boshqa chorasi yo'q. Klinchda Asadov. Ontor soniya. Cross. Lekin Asadovning ham zarbasi o'tdi. Jab. Boshni qismiga keskin ravishda zarba beriladi yaqinda. Ko'p zarba berib yubordi Asadov, bu to'g'ri e'tiroz. Va bu e'tirozga qo'shilamiz. Ustad Andijonlik murabbiylar bilan birgalikda. Murdi. Murabbiylar mamnun emas deka mana shu jang. Demak, the winner of bout number 84 by a split decision is boxing out of the blue corner. Ko'k burchakdagi bokschi Baxtiyor Asadovning g'alabasi qayd etilmoqda mana shu jangda. Nomanjonov karaq holatda. Takror lavhalar. Endi teng bo'lganda bo'ladi. Thank you.